yig'ilish avvalida davlatimiz rahbari koronavirus bilan bog'liq vaziyatga to'xtalib o'tdi kasallik hamon butun dunyo bo'ylab keng tarqalayotgani so'nggi kunlarda yurtimizda ham bemorlar soni ko'paygani afsus bilan qayd etildi temir intizom va tartibni ta'minlab barcha joylarda sanitariya talablariga qat'iy amal qilish kerakligi yana bir bor ta'kidlandi kuz mavsumida shamollash ko'payishi koronavirusga qo'shimcha boshqa kasalliklarning ortishini inobatga olib bemorlar uchun yaratilgan zaxira o'rinlarini ko'paytirish zarur tibbiy jihozlar va dori darmonlar bilan ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berildi birinchi navbatda tibbiyot xodimlari va maktab o'qituvchilarini 65 yoshdan oshgan keksalarni grippga qarshi emlash zarurligiga e'tibor qaratildi <təmələri> kun tartibidagi masalalarga o'tishdan oldin pandemiya masalasi albatta koronavirus masalasini hech qachon biz unutmasimiz kerak ming afsus oxirgi paytlarda hamma viloyatlarda ko'payib boryapti biz sizlar bilan kelishib mana shunday sharoitda yashash ishlashga o'qishga madaniy hordiq chiqarishga o'rganishimiz kerak deyapmiz lekin hali hamma hammaham bunga e'tibor bermayapti hamma ham hali buni tushunmayapti ikkinchidan juda yomon hozir pnevmoniya degan kasallik kelyapti albatta mana juda ko'p davlatlardan tajriba orttirish uchun shifokorlar olib keldik ayniqsa mana rossiyadan kelgan shifokorlar bizga juda katta ko'mak yordam tajriba orttirdi desak bu ham to'g'ri bo'ladi biz davolanishni o'rganishimiz kerak davolanish tizimini mutlaqo boshqa tarzda ko'rishimiz kerak ko'ryapsizlar boshqa davlatlarda ham ko'payib boshladi biz maktabgacha ta'lim xalq ta'limi oliy ta'limni o'qishda boshlayapmiz maktabni har bitta ota onasi bilan gaplashib talabiga qarab biz chora tadbirlar qilib o'shanga sharoit yaratyapmiz biz o'qituvchilarimizni ham test qilganimizda ming afsus ko'pchiligidan kasallik chiqyapti bu ham adolatli haqiqat hozirgi pandemiyaga qarshi kurashish bo'yicha chora tadbirlarimiz ogohlik nuqtai nazari odamlar salgina shamolladimi darrov doktorxonaga borish katta katta vazirlar ham katta katta mutasaddilar ham maktabni direktorlar ham ziyolilar ham to'rt besh kun uyda o'tiryapti Ha bu o'zini sog'lig'iga xiyonatku o'zini oilasiga xiyonatku aytyapmiz biz hammaga shamolladingmi darrovgina doktorga murojaat qilgin shamolladingmi darrovgina tibbiyot maskaniga albatta kelgin deb aytyapmiz agar mana shu narsalarni hozir biz qilmasak ertaga qanday bo'lishi nima bo'lishi hech kim kafolat bermaydi dunyoda bo'layotgan voqealarni inobatga olib bunga yengil qaramashimiz kerak biz vaksina ham bu hali koronavirus tugadi yoki shu bilan biz yutdik buni muammomiz hal bo'ladi degan gap emas shuni hamma bilishi kerak salgina havo gradusi pasayganiga shamollash ham ko'paydi chaqirim ham ko'paydi hamma dori darmon zaxiralarini ham mablag'ni ham saramjon qilsak biz xalqimizni oldida juda katta mas'uliyatimiz va javobgarligimiz bor hamma buni bilishi kerak har kuni mahalliy televideniyada toshkent shaharda ham viloyatlarda ham ertalab ham bir soat ogohlikka da'vat abedda ham kechqurun ham mutaxassislar so'zga chiqib ayniqsa shamollash nimaligini qanday davolashni hammasini tushuntirib odamlarga ogohlik nuqtai nazaridan buni yetkazishimiz kerak oynai jahon orqali qanday kamchiliklar bor joylarda qanday yuryapti odamlar qanday o'zini tutyapti epidemiologik vaziyat qanday mana shularni hammasini joy joyiga qo'yishimiz kerak oldimizga qish kelyapti sovuqlar kelyapti har bir hokim qishga tayyorgarlik qanday bo'ladi kasallikni oldini olish bo'yicha bir haftani ichida qaror beradi virus yonimizda yuribdi qanday qilib biz shu virus bilan kurashishni o'rgansak orttirgan tajribani inobatga olib chora tadbirlarni juda katta temir intizom bilan qilsak natija bo'ladi bo'lmasa bo'lmaydi shundan so'ng yig'ilish kun tartibidagi yi asosiy masala ichimlik suvi ta'minoti va kanalizatsiya tizimini takomillashtirish kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari muhokama qilindi kommunal tarmoqlarning barqaror faoliyati aholi turmush sifatini ta'minlaydigan eng muhim omillardan shu bois davlatimiz rahbari yig'ilishda bu boradagi ishlarning dolzarb jihatlariga e'tibor qaratib oldinda turgan vazifalarning ahamiyatiga to'xtalib o'tdi respublikada birinchi masala bo'yicha vaziyat yaxshi emas agar ichimlik suvni joyiga qo'ymasak odamlar bizdan rozi bo'lmaydi har bir hudud bo'yicha sifat nuqtai nazaridan muddat nuqtai nazaridan xususiy sherikchilik nuqtai nazaridan nima qilingan yil yakunigacha qanday bo'ladi degan savol hammamizni qiynashi kerak ichimlik suvi ta'minoti va kanalizatsiya tizimini yaxshilash bo'yicha farmon loyihasi tayyorlangan shu farmonni qabul qilish uchun bugun muhokama qilamiz loyihalarni tayyorlash amalga oshirish va monitoring qilish shuningdek tariflarni belgilash mahalliy kengash bilan kelishish bo'yicha yangi tartib joriy qilinmoqda mahalliy kengashlar deganimiz xalqni ovozi markazda o'tirganlardan yaxshi rayonni xalqi biladi rayon deputatlari biladi ana shuni hammasini inobatga olib ana shu suv masalasi bo'yicha ham mahalliy kengashlar bilish kerak qancha pul beryapmiz qancha natija bo'lyapti qayerda adolat ad bor qayerda xiyonat bor ikkinchi kun tartibidagi masala bu qishga tayyorgarlik avvalambor eng uzoq joylardan qayerga gaz yetib bormaydi qayerga balon borish kerak qayerda ko'mirni tezlashtirish kerak qayerda rejalar sifatsiz bajarilyapti mana toshkonda ko'ryapsizlar buxoroda namanganda xorazmda ko'ryapsizlar mana kamchiliklarni ko'rsatyapti qishloqlarda shaharlarda ayniqsa to'rtta sektor rahbari kuni bilan nima ish qiladi degan savol viloyat hokimlarini ham qiynash kerak joriy yil o'n yettinchi iyul kuni o'tgan video selektor yig'ilishida sohadagi muammolar muhokama qilinib ishni yangicha tartibda tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berilgan edi shunga muvofiq ichimlik suvi ta'minoti va kanalizatsiya tizimidagi loyihalarni tayyorlash amalga oshirish va monitoring qilish shuningdek tariflarni belgilashni mahalliy kengashlar bilan kelishish tartibi joriy qilinmoqda misol uchun olmaliqdagi ichimlik suvi ta'minot korxonasiga qarashli 52 ta nasos yangilanishi natijasida korxonaning umumiy xarajati 22% ga, elektr energiyasi sarfi 2 baravarga qisqargan shahar aholisi sifatli ichimlik suvi bilan uzluksiz ta'minlanmoqda xuddi shuningdek so'nggi 3 yilda amalga oshirilgan loyihalar natijasida guliston shahrining ichimlik suvi ta'minoti masalasi ham to'la hal bo'ldi yig'ilishda uy joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligiga ushbu tajriba asosida kelgusi yil uchun mo'ljallangan 28 ta yangi loyihani mahalliy kengashlar bilan kelishish vazifasi qo'yildi shuningdek joriy yilda yakuniga yetkaziladigan uch yuz oltmishta loyihani qabul qilib olish bo'yicha topshiriq berildi hisob kitoblarga ko'ra qariyb ikki mingta aholi punktiga markazlashgan suv yetkazib berish texnik jihatdan ham iqtisodiy jihatdan ham maqsadga muvofiq emas shu bois bunday hududlarni xususiy sektor orqali suv bilan ta'minlash ma'qul kelmoqda misol uchun o'zbekiston tumanida ijtimoiy sheriklik asosida quduq ishga tushirilib oltita uzoq qishloqdagi o'n bir ming aholi ichimlik suv bilan ta'minlangan edi bunga ketgan xarajatlar ikki yilda o'zini qopladi shuningdek amudaryo tumanida sakkizta suv tozalash shaxobchasi qurilib besh mingdan ziyod aholi istiqomat qiladigan yettita mahalla toza ichimlik suvi bilan ta'minlangan loyiha uch yilda o'zini oqlaydi bu tizimning qulayligi shundaki ichimlik suvi obyektlari qurish va uskunalar xarid qilish uchun xususiy sektorga kredit berilib uning o'n to'rt foizdan yuqori qismiga davlat tomonidan subsidiya ajratiladi bugungi kunda ko'plab tadbirkorlar shunday loyihalarda ishtirok etish istagini bildirmoqda yig'ilishda mamlakat bo'ylab yigirma yettita tumanda ichimlik suv bilan ta'minlash ishlari tanqid qilindi mavjud yetmish ming kilometr suv quvurlarining 32% eskirgan oqibatda ulardagi yo'qotishlar darajasi 40-50% ni tashkil etmoqda bu yiliga qariyb 500 million kub metr suv yoki o'rtacha 300 milliard so'm degani bundan tashqari joylardagi nasos uskunalari va maxsus texnikalar ham ta'mir talab bo'lib qolgan shu bois kelgusi yildan investitsiya dasturlarida sohaga ajratilayotgan mablag'ning 10% ni suv obyektlariga energiya tejovchi uskunalar o'rnatish hamda maxsus texnikalar xarid qilish uchun yo'naltirish zarurligi ta'kidlandi davlatimiz rahbari ana shunday dolzarb vazifalarga to'xtalar ekan, hozirgi kunda suv ta'minoti masalalarida yangi tizim shakllanganini alohida ta'kidladi bu boradagi tegishli vakolatlar mahalliy kengashlarga berilgan nima uchun chunki ular hududlardagi muammolarga to'g'ridan to'g'ri duch keladi va ularni biladi hech kim uzoqdan turib u yoki bu masalalarni hal qilish bo'yicha topshiriq berishga haqqi yo'q dedi prezidentimiz muammolar adolatli hal etilishi zarur video selektorda shuningdek soha uchun kadrlar tayyorlash masalasi ham ko'rib chiqildi va uning yechimlari ko'rsatib o'tildi endi viloyat tuman shahar hokimlari sarmoyalarni jalb etish bo'yicha jiddiy shug'ullanishlari kerak o'tgan yillar davomida eng katta xato suvning xo'jayini aniqrog'i ushbu sohada samarali boshqaruv va javobgarlik yo'q edi dedi davlatimiz rahbari video selektor yig'ilishida iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarini kuz qish mavsumiga tayyorlash masalasi ham muhokama qilindi bu yil qish sovuq kelib havo harorati oldingi yillarga nisbatan ikki besh daraja past bo'lishi kutilmoqda shu munosabat bilan vazirlar mahkamasiga tuman va shaharlardagi haqiqiy holatdan kelib chiqib kuz qishga tayyorgarlik yuzasidan toshkent shahrining o'n ikkita tumani qoraqalpog'iston va har bir viloyat bo'yicha alohida alohida qaror qabul qilish topshirildi o'zbekiston respublikasi bosh vaziri toshkent shahri tumanlariga bosh vazirning birinchi o'rinbosari viloyatlarga shu masalalar bo'yicha mas'ul etib biriktirildi tayyorgarlik ishlarini eng avvalo bu borada ahvol og'ir bo'lgan ellik oltita tuman va shahardan boshlash kerakligi ta'kidlandi birinchi noyabr qadar uch mingdan ziyod ta'mirga muhtoj ko'p qavatli uyni kuz qish mavsumiga tayyorlash bir yuz o'ttiz bitta ijtimoiy soha obyektlarini mukammal va uch mingtasini joriy ta'mirlash vazifasi qo'yildi tibbiyot va ta'lim muassasalarining tayyorgarlik holati ko'rib chiqildi bu yil kuz qish mavsumi uchun olti million tonna ko'mir mahsulotlari zarurligi qayd etilib ularni g'amlash va yetkazib berish bo'yicha chora tadbirlar belgilandi ko'mir arzon bo'lishi uchun uni import qiluvchi tadbirkorlarga temir yo'lda tashish bo'yicha chegirma berish muhimligi ta'kidlandi bosh prokuraturaga ko'mir narxini asossiz oshirib yuborish ta'magirlik va talon taroj holatlarining oldini olish yuzasidan ko'rsatma berildi hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatiga tabiiy gaz tanqis hududlarga uch yuz sakson besh ming tonna suyultirilgan gaz yetkazib berish vazifasi qo'yildi joriy mavsumda elektr energiyasiga talab o'tgan yilgiga nisbatan yetti yarim foiz ko'p bo'lishi kutilmoqda bu soha barqaror ishlashi uchun issiqlik elektr stansiyalarining tabiiy gaz va mazut bilan ta'minlash elektr tarmoqlari podstansiya va transformator ta'mirlash muhimligi ta'kidlandi video selektor yig'ilishida hukumat a'zolari tegishli tarmoq va hududlar rahbarlari axborot berdilar